Bobo dehqondan 500 so'mdan terak ko'chatlar nima deyapti, akalar? Teraklarning narxi o'nab sinib ketdi, akalar. Narxlari boshdan. O'rtoqlar, sizlar ham mana shu tashalgan terakdek layk bosib, подписка bosinglar, kommentga ketdi. Aka, qochishga ulgursin deb 2x ta ko'rdim. Oq futbolkali akani teraklar quvalab uryapti. Aka qayoqqa qochsa ham baribir yeyapti. Hech daraxt quvlab urganini ko'rganmisiz? Aytishlaricha, oq futbolkali aka haliyam teraklar quvlab urayotgan ekan. Terak ham quvlab uraman deb qasam ichgan shekilli. Narxi oq ko'ylakli odam boshida sinyapti faqat.